Assalomu alaykum, kun voqealari tafsiloti bilan efirda axborot dasturi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizga amaliy tashrif bilan kelgan Rossiya tashqi razvedka xizmati direktori Sergey Narishkinni qabul qildi. Davlatimiz rahbari mehmonni qutlar ekan, zamonamizning tahdid va xavf-xatarlarga qarshi kurashish sohasidagi ikki tomonlama hamkorlik yuksak darajada ekanini alohida ta'kidladi. Suhbat chog'ida ekstremizm, terrorchilik, narkotrafik va uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Sergey Narishkin qabul uchun minnatdorlik bildirdi va prezident Vladimir Putinning samimiy tilaklarini yetkazdi. Tashqi razvedka xizmati direktori davlatlarimiz xavfsizligini ta'minlashga oid dolzarb vazifalarni hal etish borasidagi o'zaro hamkorlik darajasini yuqori baholadi. Davlatimiz rahbarining Fanlar akademiyasi faoliyati, ilmiy tadqiqot ishlarini tashkil etish, boshqarish va moliyalashtirishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida iqtisodiyotning innovatsion rivojlanishida akademik fanning ahamiyatini yanada oshirish, Fanlar akademiyasining nufuzini yuksaltirish va faoliyatni takomillashtirish, ilmiy tadqiqot va innovatsion faoliyatni tartibga solishning yagona tizimini shakllantirish, shuningdek, O'zbekiston Respublikasini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishda ilm-fanning o'rnini yanada mustahkamlash maqsadi ko'zda tutilgan. Muhbirimizning hozirgi sharhida ushbu qaror ijrosidan kelib chiqib olib borilayotgan tadbirlar xususida so'z yuritiladi. Yechimini UTX deb atasak, noma'lum chiziqni ham topishga to'g'ri keladi. Birgalikda noma'lum juftliklar topiladi. Va nihoyat juftliklar topiladi. Aslida olamning yaratilishidan tortib hayot haqiqatlarining har birtasi matematik o'lchamlar va tenglamalar yig'indisidan iborat. Raqamlar dunyoni boshqaradi degan gap bejizga aytilmagandir ehtimol. Shu bois ushbu fanning qonun qoidalari fizika, biologiya, ekologiya va boshqa fanlardagi ko'plab jarayonlarning matematik modeli ham hisoblanadi. Maqsad mana shunday chiziqsiz masalalarni yechish usullarini topishdan iborat. Yaqinda mazkur jamoa yana bir imkoniyatga ega bo'ldi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi prezidentining Fanlar akademiyasi faoliyati, ilmiy tadqiqot ishlarini tashkil etish, boshqarish va moliyalashtirishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga binoan boshqa qator ilmiy tadqiqot jamoalari bilan birga O'zbekiston Milliy universiteti huzuridagi matematika instituti negizida Romanovskiy nomidagi matematika institutini tashkil etish ham ko'zda tutilgan. Bu 17 fevralda imzolangan prezident qarori birinchi maqsadi akademik fanni rivojlantirish. Lekin bu bilan degani fan ta'limdan uzilib qoladi degani emas. Aksincha, biz hozir Fanlar akademiyasiga o'tib, fanni yanada rivojlanishga imkoniyatimiz bo'ladi. Akademiya Fanlar akademiyasini boshqa institutlar bilan uzviy bog'lanish yana imkoniyati yaxshi bo'ladi. Shu bilan birga universitetning talabalari biz hozir ham kelib bizni mana seminarlarda qatnashib darslarni shu yerda o'tamiz. Ushbu maskanda matematika fani bo'yicha boy tajriba to'plangan bo'lib, bu yerda ayni kunda mamlakatimizning ko'plab yosh iste'dod sohiblari faoliyat ko'rsatadi. Ular fan fidoilari qatorida baqamda turib, ustoz-shogird an'analari asosida o'z bilimlarini oshirmoqdalar. Jumladan, bugungi kunda meni ilmiy ishlarim bu matematik metodlarni qo'llab, fizikaning termodinamik hosil sistemalarining termodinamik hosillarini o'rganish va biologiyada populyatsion dinamikasini o'rganish. Bu natijalar fizikada bir holatdan ikkinchi holatga o'tishlarni, demak, temperaturaga bog'liq o'rganish uchinchida ko'p qo'llaniladi va biologik masalalarimizda esa avloddan avlodga o'tganda qanday xosalar saqlanib, qanday yo'qolib ketishini o'rganishga bag'ishlanadi. Bu olingan natijalar hozirgi kunda keng qo'llanadi. Ayni paytda mazkur institutda algebra va funksional analiz, differensial tenglamalar va matematik fizika, ehtimollar nazariyasi va matematik statistika hamda amaliy matematikadan iborat to'rtta yo'nalishda ilmiy maktablar ish olib boryapti. Hozirgi kunda biz Leibniz algebralar bilan shug'ullanyapmiz. Algebra maktabimiz shu Leibniz algebralar mashhur va hamma biladigan Li algebralarini umumlashmasi bo'ladi. Bizning natijalarimiz bo'yicha Leibniz algebralarining strukturasi yaratildi va bizning natijalarimiz butun dunyoga mashhur. Bundan aytish mumkinki, chet eldagi chiqqan Leibniz algebraga doir bo'lgan maqola bizning maqolalarimizga, bizning ishlarimizga murojaat qiladi va bundan tashqari bizning olimlarimiz, matematika instituti olimlari hozir chet el loyihalarida ishtirok etishyapti.
Umuman olganda yurtimizda matematika fanining ildizi olis o'tmishga borib taqaladi. Bobolarimiz tamal toshi qo'ygan barcha yo'nalishdagi fanlar tadqiqoti an'analarining ishchiligi bugungi kunda ta'minlangan. Bu matritsa emas-ku, bu vektor. Vektor. Yaxshi, vektorni men o'zi ba'zi element deb matritsa deb qarash mumkin-ku. Xo'p, masalan, y ijini kvadrati. Xo'p, mana summani olamiz. Yaqinda mamlakatimiz matematiklarning ilmiy tadqiqotlari natijasida yuzaga kelgan Keli daraxti ustida gips o'lchovlari nomli kitob Singapurning Jahon fani nashriyotida bosmadan chiqdi va ayni paytda bu qo'llanma dunyoning 200 dan ortiq universitetlari hamda ilmiy markazlari kutubxonasidan munosib o'rin oldi. Bu esa o'z o'rinda ushbu manba nihoyatda muhim ahamiyatga ega ekanligidan dalolat berib turibdi. Bular to'g'risida ins jamoasi erishayotgan ayrim yutuqlar xolos. Mazkur qaror ushbu jarayonni yanada isloq etish bilan birga uning mazmun mohiyati, innovatsion faoliyatda akademik fanning ahamiyatini oshirish, fanlar akademiyasining nufuzini yuksaltirish, takomillashtirish, ilmiy tadqiqot va innovatsion faoliyatni tartibga solishning yagona tizimini shakllantirish, shuningdek O'zbekiston Respublikasini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishda ilm-fanning o'rnini oshirish kabi maqsadlarni qamrab olgan. Ushbu qaror bizning faoliyatimizni yanada takomillashtirib, keng imkoniyatlar yaratish maqsadida qo'yilgan bir qadam deb hisoblayman. O'z o'rnida matematika fanida yangidan yangi ilmiy ishlarni qilishimizga imkoniyat yaratadi. Birinchi mart o'zining betakror iste'dodi, vatanga muhabbat, vafo va sadoqat tuyg'usini, olijanob insoniy fazilatlarni yuksak pardalarda tarannum etgan yetuk badiiy asarlari, ibratli hayoti va ijtimoiy faoliyati bilan milliy adabiyotimiz va madaniyatimiz rivojiga, xalqimiz ma'naviyatini yuksaltirishga ulkan hissa qo'shgan O'zbekiston xalq shoiri Zulfiya tavallud topgan kun. Shoira qalamiga mansub har bir misra adabiyot muxlislariga odamiylik, vatanparvarlik, muhabbat va sadoqatdan saboq beradi. Zulfiya o'zbek ayollariga xos vafo, sevgi, muhabbat va sadoqatni nafis ohanglarda kuylagan buyuk simodir. Uning hayot yo'li hozir ham ibrat maktabi vazifasini o'tamoqda. Salqin saharlarda, bodom gulida, binafsha labida yerlarda bahor. Qushlarning parvozi, yerlarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Shu bo'lar takror. Har bahor ham shunday o'tadi. Bahor keldi seni so'roqlab. Aslida aynidam har ko'ngilda, yurakda, zaminimizda ko'klam sog'inchi. Bahor va Zulfiya, uyg'onish pallasining ilk kunidagi mushtaraklik ayol qalbining nainki yoriga, balki borliqdagi yasharish tuyg'usi oshiftalik zohir bo'ladi. Bahor kuychisi tabiat go'zalliklaridan bahra olish, atrofda kechayotgan har bir jarayondan hayotiy quvvat izlash va buni ajib bir hayo, ibo bilan satrlarga muhrlashda benazir edi. Uning ijod gulshanidan bahramandlik saodati yilning har faslida ko'klamli iforlarni arg'umon qilaveradi. Hatto janub shamolidan hayiqmay mag'rur bodom gullari ham go'yo uning ijod gulshanidan birinchi joy egallash uchun oshiqqandek. Bu yil ham shoira tavallud ayyomini nishonlash uchun yurtimizning barcha hududlari, xususan Surxondaryoda ham katta tayyorgarlik ko'rilmoqda. Hijroning qalbimda, sozing qo'limda, hayotni kuylayman, chekinar alam, tunlar tushimdasan, kunduz yodimda, men hayot ekanman, hayotsan sen ham. Biz mana shu kitobdan, o'sha hijron kunlarida degan kitobdan keyin Zulfiya xonim hijronni yengib, qayg'uni, g'amni yengib, hayotning shafqatsizligini yengib, o'zining dunyosini, adabiyot dunyosini yaratishga kirishganini bilamiz. Zulfiya xonim shaxsi, hayoti, ijodi, faoliyati haqiqatdan ham o'sib kelayotgan yosh avlodga ibrat maktabi. Uning nomi bilan bog'liq davlat mukofoti sohibalari, qalamiga mansub to'plamlar, she'rlarining turli tillarga tarjimasi. Bahor tuhfalari kabi har gal adabiyotda yangi nafas, yangi ovoz, jamiyatda esa fan, ta'lim, sport, san'at va madaniyat yo'nalishlaridagi faol qizlar uchun yulchi yulduz kabi porloq simo sifatida gavdalanadi.
Maftunkor she'riyatda yoshlik nafasi urib turgan shoiraning izdoshlari soni yil sayin ko'payib bormoqda. Zulfiya she'riyatini o'rganar ekanmiz, oqqan daryo oqib o'taveradi deganlaridek, ushbu she'riyatning timsollari, ushbu she'riyatning ruhiyati, ushbu she'riyatning obrazlari bizni o'ziga tortaveradi. Bugungi kunda har bitta xonadonda men ham Zulfiya izdoshi bo'laman degan qizlarning soni beqiyosdir. Zulfiya opa o'z she'rlaridan birida shunday degan edilar. Odamlar daryosi oqar yonimdan. Qarayman, hammasi tanish. Bilmayman ismin ham, kasbin ham, ammo bilaman, barida buyuk intilish, ertani bugunga keltirish uchun bugundan go'zalroq damga shoshadi. Hayotda hali hech tarix ko'rmagan zafar kitobidan varaq ochadi. Bugungi kun manzaralari chizgisi, ayol qalbi. U sabr, sadoqat, go'zallik, nafosat timsoli. Bu bahor ham yosh va iste'dodli o'zbek qizlari taqdirida o'chmas satrlar bilan bitiladi. Qalblarimizda Zulfiya xonim simosi. Yurtini ardoqlab, yurtining ardog'iga munosib bo'lish baxti bu. Buyuk Britaniyada xizmat ko'rsatish tarmog'iga bo'lgan ishonch indeksi Brexit masalasi bo'yicha o'tkazilgan referendumdan so'ng eng yuqori darajaga yetdi. Britaniya sanoati konfederatsiyasi tomonidan har chorakda o'tkazilgan tadqiqotda aytilishicha, iste'molchilarga oziq-ovqat yetkazib berish bilan shug'ullanuvchi kompaniyalarga bo'lgan ishonch ko'rsatkichi o'tgan yilning may oyidan buyon ilk bor o'sgan. Shuningdek, biznes va professional xizmat ko'rsatish sohasida faoliyat hajmi ham barqarorlashgan. Qolaversa, kompaniyalardan olingan so'rov natijalariga ko'ra, joriy yilning kelgusi choragida oxirgi 10 yil ichida aholi sarf xarajatlarining ortishi natijasida mamlakatda narxlar ko'tarilishi kutilyapti. Bu milliy pul birligining boshqa valyutalarga nisbatan arzonlashuvi bilan bog'liq ekanligi aytilmoqda. Barselonada xalqaro mobil telefonlar ko'rgazmasi ochildi. Unda dunyo bo'ylab 2200 ga yaqin smartfon ishlab chiqaruvchilari, aloqa operatorlari va boshqa soha vakillari tashrif buyurishdi. Korporatsiyalardan biri joriy yilning 2-choragida klassik uslubdagi tugmachali telefonlarning yangicha talqinini keng ko'lamda sotuvga chiqarishini ma'lum qildi. Shuningdek, yetakchi kompaniyalar innovatsion texnologiyalar bilan jihozlangan yangi turdagi smartfonlarni ommaga taqdim etishdi. An'anaviy tarzda o'tkaziladigan xalqaro mobil kongressi 2 martgacha davom etadi. Tadbir doirasida qator konferensiya va seminarlar ham tashkillashtirilgan. Chilida kuzatilgan surunkali yog'ingarchilik suv toshqinlarini keltirib chiqardi. Oqibatda 3 kishi qurbon bo'ldi. Bir necha nafar inson bedarak yo'qolgan. Shuningdek, ko'chkilar hosil bo'lgan. Mamlakat poytaxti Santiago yaqinidagi tog'li vodiyda joylashgan daryolar o'zandan toshib chiqqan. Natijada mahalliy aholi tashqi dunyodan uzilib qolgan. Poytaxtda va uning chekka hududlarida suv tarmog'iga ziyon yetganligi tufayli millionlab insonlar suv ta'minotisiz qolgan. Suv toshqinlari ta'mirlash ishlarini murakkablashtirmoqda. Tog'li hududlar aholisi xavfsiz joyga ko'chishga urinyapti, ammo yo'llardagi ko'chkilar sabab evakuatsiya jarayoni qiyin kechmoqda. Ma'lumot o'rinda aytish lozim, bu Chilida yuz bergan 2-chi kuchli suv toshqinidir. Mana bu moslama insonga o'zgacha kuch bag'ishlaydi. RoboMate yoki boshqacha aytganda dastyor robot ishlab chiqarish jarayonida eng murakkab va og'ir vazifalarni bajarishga qodir. Here in Germany, the technical teams are at the final stages in the development. It's not just industrial workers who need help with heavy lifting. Sun'iy intellekt yuk tashish jarayonida ishchi sarflaydigan kuchni 10 barobarga qisqartiradi. Qolaversa, u qaltis va keskin harakatlardan umurtqani himoyalaydi. Ma'lumot o'rinda aytish lozim, Yevropa xalqining 25% bel sohasidagi og'riqlardan aziyat chekadi. Aynan ushbu raqam g'oya mualliflarini loyihani hayotga tatbiq etishga undadi. Uning maqsadi ishchi xodimlarni umurtqa pog'onalariga, shuningdek, qo'l va oyoqlarga tushadigan og'irlikni kamaytirish uchun xizmat qiluvchi zarur moslamalar bilan ta'minlashdan iborat. Ushbu texnologiya bel sohasida jarohatlar yuzaga kelishini oldini oladi va kun davomida faol harakatlanish imkonini beradi.
Yevropaning 7 mamlakatida joylashgan 12 ta ilmiy tadqiqot instituti vakillari mazkur loyihani ishlab chiqishda o'z hissalarini qo'shishmoqda. Germaniya shahri Augsburgda texnik xodimlar guruhi kashfiyotning yakuniy bosqichi ustida ishlamoqda. Olimlar robot yaqin kelajakda zavod va korxonalarda o'z o'rniga ega bo'lishiga umid bog'lashyapti. Yirsa jadallik bilan rivojlanib borayotgan sug'urta bozorida zamonaviy xizmat turlari ko'paymoqda. Masalan, baxtsiz hodisalardan tortib imorat, chorva mollarini, ko'p yillik dov-daraxtlarni, transport vositalarini sug'urtalash imkoniyati mavjud. Sohada joriy etilayotgan yangi xizmat turlari eng avvalo aholiga qulaylik, imtiyoz va afzalliklar yaratish, ularning shaxsiy mol-mulki va salomatligini muhofaza qilish maqsadiga qaratilgan. 2016 yil yakuniga ko'ra mamlakatimizdagi sug'urta kompaniyalarining investitsiya portfeli jami 867.5 milliard so'm tashkil qilgan bo'lsa, shundan 12% O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyatining ulushiga to'g'ri keladi. 2017 yilda aholiga berilayotgan mikrokreditlarni sug'urta qilish, shuningdek qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksporti bilan va ularni saqlash bilan bog'liq tavakkalchiliklarni sug'urta qilish bo'yicha yangi sug'urta mahsulotlari ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq etilmoqda. Aksiyadorlik jamiyatining respublikamiz bo'yicha 200 ga yaqin bo'linmalari mavjud. Faoliyatdagi bosh maqsad korporativ va yakka tartibdagi mijozlarni ishonchli sug'urtalash. Tabiiy va texnogen holatlar natijasida ularning mol-mulki va sog'lig'iga yetadigan zarardan himoyalash. Matbuot anjumanida keltirilishicha 2016 yil ko'rsatkichlari bo'yicha sug'urta bozoridagi sug'urta mukofotlari hajmi 692.6 milliard so'mni tashkil etgan. Aksiyadorlik jamiyatida xalqaro sifat menejment tizimi joriy etilgan bo'lib, ushbu sertifikatga ega bo'lish ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini va raqobatbardoshlikni oshirish, ish jarayonini yaxshilash, jahon bozorida xalqaro nomga ega bo'lish imkoniyatlarini kengaytiradi. Shuningdek, tashqi iqtisodiy faoliyatni samarali rivojlantirishga ham katta hissa qo'shadi. Tadbirda mutaxassislar jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga javob qaytardilar. Iqtisodiy rivojlanish jarayonida agrar sohaning o'ziga xos o'rni bor. Bugun fermerlarimiz tarmoqni xususan chorvachilikni yanada rivojlantirib, aholini sifatli go'sht va sut mahsulotlari bilan ta'minlashda ko'plab loyihalarni amaliyotga tatbiq etyaptilar. Muhimimiz aholi o'rtasida hozirda ommalashib borayotgan yangi yo'nalish, quyonchilikni rivojlantirish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlarga batafsil to'xtaladi. Bugungi kunda quyonchilik serdaromad sohalardan biriga aylanib bormoqda. Davlatimizning bevosita ko'magi bilan o'tgan yilning yozida respublikamizning 12 ta viloyati hamda Qoraqalpog'istonga ko'paytirish uchun xorijning broyler navlari tez yetiladigan quyonlari olib kelingan edi. Har tug'ganidan keyin 10-15 kundan keyin yana sun'iy ravishda urchitib, bu quyonlardan yana 8 ta 10 tadan balosi bo'ladi. Shunda 1 yil davomida 60 ta 70 ta bola beradi bitta quyon. Endi e'tiboringizni tahlillarga qaratsak, mutaxassislarning bergan ma'lumotlariga ko'ra, ushbu quyonlarning har biri o'rta hisobda birinchi marta 6 tadan 8 tagacha, keyingilarda esa 10-12 ta nasl berar ekan. Bolasi o'zini oldida 35 kun turganidan keyin ajratib yana 30 kun boqilib, 30 kun boqilganda 3 kilo vaznga yetadigan quyonlar. 1.5 kilodan toza go'sht chiqadi. Agarda bitta quyon 60 tadan bola beradigan bo'lsa, yil davomida bitta quyondan 90 kilo 100 kilo atrofida go'sht olish mumkin. 1 kilogram quyon go'shtining narxi bugungi kunda o'rta hisobda 25 ming so'm. E'tiborli jihati quyon go'shti dietik hisoblanib, tarkibida umuman xolesterin moddasi yo'qligi sababli go'sht yeyishi tavsiya etilmagan insonlar ham uni bemalol iste'mol qilishlari mumkin. Tadbirkorimiz ulardan 200 donasini sotib, ona quyonlarni xarid qilishga sarflagan pullarini chiqarib oldi. Aniqrog'i qo'ygan mablag'ini 3 oyda 7 barobarga oshirib, ushbu muddatda 6 marta ko'p foyda qilishga erishdi. Agar biznes bilan shug'ullanish istagida bo'lgan kishi uyda ana shunday tez yetiladigan quyondan 20 donasini boqqanida, 1 oy ichida u o'rta hisobda 160 tagacha ko'payadi. Yana bir ma'lumot, ushbu quyonlarning har biri bir bolalashda 8-10 donagacha, yiliga 8 martagacha, ya'ni 12 oyda jami 60 tagacha ko'payishi mumkin. O'zbekiston Milliy matbuot markazida o'z arxiv agentligi tomonidan tashkil qilingan muloqot jismoniy va yuridik shaxslarning arxiv muassasalariga murojaatlari va ushbu yo'nalishdagi dolzarb masalalar muhokamasiga bag'ishlandi. 2016 yil davomida respublika bo'yicha arxiv muassasalari tomonidan ijtimoiy huquqiy mazmundagi, ya'ni mehnat faoliyati va ish haqqini tasdiqlash to'g'risidagi yoki o'qiganlik to'g'risidagi ma'lumotlarni berish bo'yicha qarab 209.500 dan ortiq so'rovlar qabul qilinib, shundan 206.400 tasi, ya'ni 98.5% bevosita arxiv muassasalari tomonidan ko'rib chiqilib, ijrosi ta'minlandi. Bundan tashqari 170 mingdan ortiq so'rovlar va
so'rovlar esa fuqarolar tomonidan shaxsan arxivlarga tashrif buyurgan holda amalga oshirilgan. Ayni paytda arxiv muassasalari tomonidan aholi va tadbirkorlarga yagona davlat interaktiv xizmatlari portali orqali ham yaqindan ko'mak berilmoqda. Xususan mana Toshkent shahar arxiv muassasalari bugungi kunda shu elektron navbatni demak ishga tushirishni yo'lga qo'yishmoqda. Va har bitta arxiv muassasasini rasmiy veb saytida, bu boshqarmalar va agentlikni rasmiy veb saytida onlayn qabulxona ham bor. Demak, qabulga onlayn tarzda yozilish to'g'risida ham imkoniyatlar borligi to'g'risida aytib o'tish lozim. Tadbirda shuningdek jismoniy va yuridik shaxslarning so'rovlar ijrosini ta'minlash mexanizmlarini takomillashtirish va ushbu yo'nalishda aholiga qulay sharoit yaratish maqsadida Toshkent shahar davlat arxivining Uchtepa tumani filialida tashkil etilishi rejalashtirilgan arxiv xizmatlarini ko'rsatish markazi loyihasi ham keng muhokama etildi. Boshqa organlar huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar bilan hamkorlikda ishlab chiqarish texnika buyumlari parchalari va rangli metallar chiqindilarining respublikamiz hududidan noqonuniy olib o'tilishi va aylanmasini bartaraf etishga qaratilgan qator chora-tadbirlarni olib boryapti. Fosh etilgan qonunbuzarliklar haqida navbatdagi lavhamizda hikoya qilamiz. Amaldagi tartiblarga muvofiq rangli metal parchalari va chiqindilarni O'zbekiston Respublikasidan tashqariga olib chiqish taqiqlanadi. Shunga qaramay, tarkibida rangli metal bo'lgan mexanizm va agregatlarni talon-toroj qilish bilan bog'liq huquqbuzarlik holatlarida rangli metal parchalari va chiqindilarni yashirincha tayyorlash, ularni mamlakat tashqarisiga noqonuniy olib chiqib ketish hollari uchrab turibdi. Yaqinda Qashqadaryo viloyati bojxona boshqarmasi xodimlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar vakillari bilan hamkorlikda Chiroqchi tumanida olib borilgan tezkor tadbir davomida fuqaro Qurbon Xo'jayevning xonadoni amaldagi tartiblarga muvofiq va xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada xonadonda 4 tonnadan ortiq rangli metal parchalari g'amlab qo'yilgani holda noqonuniy ravishda saqlab kelinayotganligi aniqlandi. Uy egasining ta'kidlashicha, ushbu alyuminiy parchalarini viloyatning turli hududlaridan uyma-uy yurgan holda yig'gan. Shuningdek, bojxonachilar Qarshi tumanidagi tezkor tadbir davomida yana bir fuqaro Sardor Ergashevning noqonuniy qilmishlarini ham fosh qilishdi. O'z xonadonida yashirin sex faoliyatini yo'lga qo'ygan ushbu shaxs turli joylardan yig'ib kelingan alyuminiy metal parchalarini qo'lbola usulda eritib, turli qoliplarga quyish yo'li bilan uy ro'zg'or buyumlarini yasab kelgan. Tadbir davomida ushbu xonadonda qo'lbola usulda yasalgan qiymati 18 million so'mdan ortiq 234 dona har xil sig'imdagi qozonlar, 138 dona qozon qopqoqlari hamda 1 tonna 134 kg alyuminiy metal chiqindilari ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Ta'kidlash joizki, ushbu shaxslar ayni shu turdagi qonunbuzarlik qilmishlarini ilgari ham sodir etib, ma'muriy javobgarlikka tortilishgan. O'z xatolaridan to'g'ri xulosa chiqarmagan ushbu shaxslar yana qonun oldida javob beradilar. Respublika huquq tartibot idoralari xodimlari tomonidan giyohvandlik vositalarining savdosi bilan bog'liq yana bir holat fosh etildi. Hozir shu vaqtda O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan beri giyohvandlik bilan bog'liq xatarga qarshi murosasiz kurash olib borishda davom etmoqda. Ushbu global muammoga bunday jiddiy yondashuv respublikamizning dunyo bo'yicha yetakchi narkotik moddalar ishlab chiqaruvchi Afg'oniston va Tojikistonga yaqin joylashganligi bilan asoslangan. Ma'lumki, Tojikiston hududi orqali Afg'onistonda ishlab chiqarilgan ajal uroy kontrabandasining doimiy yo'laklari o'tgan. Shu munosabat bilan respublikamiz Milliy xavfsizlik xizmati tomonidan ushbu mamlakatlardan kirib keluvchi narkotrafik yo'laklarini aniqlash va yo'q qilish bo'yicha muntazam ish olib borilyapti. Jumladan, poytaxt viloyatining Bekobod tumanida o'tkazilgan navbatdagi tadbir natijasida Lada Karina rusumli avtomashina to'xtatildi. Unda vaqtinchalik ishsiz 1976 va 1974 yilda tug'ilgan Fayzulloh Xalilov va Mixail Rahmonovlar bo'lgan. Avtomashina ko'zdan kechirilganda, undan topilgan plastik idish ichida shubhali narsa borligi aniqlandi va protsessual tartibda olib qo'yildi. Mazkur idish xolislar ishtirokida ochib ko'rilib, uning ichidan 7 ta o'ram olindi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, ushbu o'ramlarda umumiy og'irligi 6 kg 565 gram opiy giyohvand vositasi borligi ma'lum bo'ldi. Qo'lga olingan shaxslarning dastlabki ko'rsatmalariga ko'ra, ular tojik narkokuryerlari tomonidan oldindan yashirib qo'yilgan joydan olgan ushbu giyohvand moddalarini Toshkent shahrida sotishni rejalashtirishgan. Tergov jarayonida aniqlanishicha, Fayzulloh Xalilov Jinoyat kodeksining 277 va 189 moddalari bilan muqaddam 2 marotaba sudlangan. Jinoiy guruhning boshqa a'zolari ushbu holat bo'yicha qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida Milliy xavfsizlik xizmati tergov organlari tomonidan aniqlanib, javobgarlikka tortiladi.
Ijodiy guruhimiz tomonidan tayyorlanib, e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Mamlakatimizda va xorijda ro'y bergan voqealar tafsiloti bilan axborot dasturlarda tanishtirib boramiz. Ko'rishguncha xayr.